Kichik sahnadan boshlandi hikoya. Yetti yurakda bor edi katta orzu. Ko'p yo'llardan o'tdi ular birga, ammo so'nmagan hech qachon umid tuyg'usi. BTS nomi yozildi osmonlarga, qo'shiqlari 7 million qalblarga. Boshlanishida qiyin kunlar bo'ldi, lekin ular ishonchini yo'qotmadi. Jinimin so'zlari bilan kuch berdi, jin tabassumi qalblarni isitdi. Suvga ohanglarda hikoya aytdi. Cho'mi raqsi bilan nur taratdi, jimin ovozi yuraklarga yetdi va o'ziga xos rangi bilan porladi. Chunkoq mehnati bilan ko'rsatdi, orzular qanday amalga oshishini. Taslim bo'lmagan 7 yurak bugun dunyoga taralgan ovozi. BTS va ARMY birga ekan, hech qachon so'nmaydi sevgisi. Yillar o'tsa ham qoladi izlar, qo'shiqlarda yashaydi xotiralar. Taslim bo'lma deydi BTS, orzularing tomon yuraver. Har bir sahna ortida mehnat bor, har bir g'alaba ortida kurash bor. Ular ko'rsatdi butun dunyoga, ishonch bilan erishilar orzuga. ARMY bergan cheksiz qo'llab-quvvatlash BTS uchun eng katta kuch bo'ldi. Birgalikda yozilgan bu hikoya butun dunyoga go'zal iz qoldirdi. 7 ovoz, bitta yurak, bir yo'l, bir katta orzu. BTS nomi porlab turadi, chunki ular hech qachon taslim bo'lmadi.